Qachonlik bo'ldi? Intro Shiddatli Beat va Bass. Ovoz pastdan balandga. Bu ko'chalar o'yinchoq emas. Bu yo'llarda shato bo'lmas. Kimligingni ishing aytar. Gap so'zlar esa orqaga qaytar. Ajanlik bola, ajanlik bola, ajanlik bola. Qadamlarida dil, nigohlari yo'q. Kambag'al bo'lsa ham, ko'zlari doim to'q. Vaqtini soatmas, imkon bilan o'lchar. Muammo kelsa ham, yuzida qo'rqinch yo'q. U soqqa ketidan quvmaydi ko'r bo'lib. Hurmatni sotmaydi, yashaydi mard bo'lib. Ko'chaning darsini beshga bitirgan. Yiqilsa, o'rnidan turadi sher bo'lib. Do'stlari ishonar, dushmanlar hayiqar. U o'zining yo'lini o'zi chizar. Gapirmaydi ko'p, lekin so'zi qonun. Ajanlik bo'ladi har doim imkon. Ajanlik bola, ajanlik bola. O'z yo'lida sarson emas. Uning orzulari shunchaki havas emas. Taqdir zarbasini tabassum bilan kutgan. O'z baxtini o'zi mehnat bilan yutgan. Ajanlik bola. Ko'zlari doim sirgak. Unga kerak emas so'xta qog'ozli xushomad. Yoningda bo'lsa, u tog'dek tayanchdir. Ajanlik bolaga yor bo'lsin omad. Kecha kim eding, bugun kimsan biladi. Kim sotqin, kim sodiq, ajratib qo'yadi. Qimmat mashinalar shunchaki temir tirsak. Insonlik qadrini hamma narsadan ustun qo'yadi. Uning lug'atida taslim bo'lish yo'q. Yuragi olovdir, irodasi cho'g'. Kiyimi oddiy-yu, lekin o'zi asl. Ajanlik bolalar yangi bir avlod, yangi bir fol. Hamma qidirar baxtni uzoqdan. U esa topadi uni har qadamdan. Siri sabrida, kuchi mardligida. U qo'rqmaydi hech qanday alamdan. Nakurate. Ajanlik bola o'z yo'lida sarson emas. Uning orzulari shunchaki havas emas. Taqdir zarbasini tabassum bilan kutgan. O'z baxtini o'zi mehnat bilan yutgan. Ajanlik bola. Bu faqat nom emas, bu xarakter. O'z so'zida turgan har bir mardga salom. Musiqa asta tugaydi. Ajanlik bola, ajanlik bola.